Assalomu alaykum obunachilar hammaga. Sizlarga bir taklif bor. Gilos Bor sotiladigan kilosini 30 dan beraman. Charvaki Libo joyida dastavkasi beriladi. Videoning tagida nomer qoldiriladi. Telefon orasida. Bir sanamniki bo'ladi, bir so'zimniki. Bemalol batafsil so'rab olasizlar. Asa bemalol telefon qilaveringlar. Divinna svejilarini uzib beraman. Shu pastdagi nomerda WhatsApp bo'ladi. WhatsAppdan местоположение tashlasangiz, shu yerda topib beraman. Bo'lmasa telefondan gaplashib boraveramiz. Farqi yo'q. Gel gelecek olsan